Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hozir Stokgolm markazidamiz. Xabaringlar bor, imtihonga tayyorlanyapman. Hozirgi reja birorta joyga kirib, birorta kafega ham birorta joyga kirib, kitob o'qish. Taxminan 3 soatcha vaqt bor. Mana shu vaqt ichida 3da 50 plus 10 lik pomidor metodidan foydalanib taxminan 60-65 yoki yani balkim bundan ko'proq kitob o'qish maqsad. Xo'sh, videodan maqsadim nima? Videoda men kitobni o'qiyotganimda ana shu ma'lumotlarni qanday eslab qolaman? Ana shunga fokus qilaman. Juda ko'pchilik kitob o'qiyotganda marker ovoladida chizib ketaveradi. Ma'lumot esda qolyaptimi degan savolga javob berish qiyin bo'ladi. Odatda menda ma'lumot esda qolmaydi. Ana shunda mana shuni qanday yaxshilash kerak bo'ladi. O'qish kerak, lekin o'qigan ma'lumotni esda ham saqlab qolish kerak. Va buni eng yaxshi usuli qanday? Eng yaxshi usuli deganda bu menga yaxshi ishlaydigan usul emas. Ilmiy isbotlangan eng yaxshi usuli qanday? Mana shu haqda gaplashamiz. Hozir bir yerda joy topishimiz kerak. Hozir aytdim, qanaqadir co-working space'ga o'xshagan, kofes bilan yaxshi bir joyga borga o'xshayapti, lekin ichiga kirib ko'rganim yo'q. Kirib ko'ramiz qanaqa ekan. Turishdan hamma o'tirib olib kompyuterda ishlashyapti-yu, yaxshi bo'lsa kerak. Qani ko'ramiz ichini. Haqiqatan zo'r joy ekan, lekin soat 5 gacha ochiq ekan. Bizga soat 6 gacha, eng kamida 6 gacha ochiq bo'lgan joy kerak. 3 soat qimirlamasdan o'tirib o'qiydigan joy kerak. Qidirish davom etamiz. Espresso House. Odatda yaxshi bo'ladi, kirib ko'raylik-chi. Espresso House'da joy yo'q ekan. Davom etamiz. Joy qidirib, o'sha 1 soat o'tkazib bormasak bo'lganini. Hozir kelyapti Kultur Hilset degan yaxshi joy bor. Odatda kutubxonasi ham bor. Ammo yaxshi bo'ladi. Kirib ko'raylik, odatda soat 8-9 gacha ochiq bo'lish kerak shu. Kiramiz. Amirjon. Tepada 4-chi etajda kafelar bor. Stokgolmda markaziy qismlarda joylashgan, ayniqsa shu markaziy stansiyasi atrofida joylashgan tualetlarda tualetlar pulli. Ko'rdingiz, 10 so'm turibdi. Lekin buni yechishda iloji bor, buni hal qilishda. Odatda o'sha joydagi kafe yoki restoran yoki boshqa joydan birorta kofe yoki shunga narsa o'xshagan ona narsa oladigan bo'lsangiz, ularda odatda kodi bo'ladi. Mijozlariga tualet bilan ta'minlashga qaysir jihatda o'zlarini mas'ul his qilishadi, shuning uchun alohida kod beradi. Mana hozir kofe oldim. Hozir yana shirinlik oldim, chunki bitta 3 soat o'tiradigan bo'lsam kofe ichib, dars qilib o'tiraman. Ko'rinadigan joy ideal joyda. O'tirgan. Stokgolmda Sergel Story degan markaziy o'sha xiyobonni tepasida joylashgan eng markaziy qismida o'tiradigan kafemiz mana bu joy. Telefon to'liq o'chgan. Hech qanaqangi tingillaydigan yoki vibratsiya bo'ladigan narsalar hech narsasi yo'q. Hozir o'qiyotgan narsam Kanskidan Orbita kasalliklarini o'qiyapman.
maqsad shuni shu qismni o'qib tugatib, ko'p emas, yana boshqa qismni boshlash. Men kitob o'qishda qanday o'qiyman? Aytaylik, qo'limda unaqangi rangli birorta qalam o'xshagan, unda highlighter, marker bo'lsa ham bo'ladi, lekin unda unaqangi qalam bo'ladi menda. O'qish davomida o'qib ketamanda va o'zimga qiziq bo'lgan hamda eslab qolishim muhim deb hisoblagan qismlarini nima qilib qo'yib ketaman. Ana bu joyda ana bu sinus mukosali kasalligini sabablari keltirilgan bir necha sabablar. Mana shu narsalarni eslab qolishim muhim bo'lgani uchun tagiga chizib ketaman. Nega bunday qilaman? Chunki bu kitobni hali imtihondan oldin bir necha marta ko'rib chiqaman. Keyingi safar ko'rayotganimda tezroq ko'rib o'tib ketishimga osonroq bo'lishi uchun. Davom etamiz. Bir necha soatlab modatda aytib o'tdim 50 minut aktiv dars qilish, ya'ni o'qish hamda 10 minut tanaffus. Hozir menda o'zimdagi haligi pomidor metodidan foydalanaman. Uydagi tuxum timer yo'q, lekin yerda soatga timer qo'yib olganman. 50 minut bo'lganda shu narsa vibratsiya bo'ladi. Unda shu narsa menga 10 minut tanaffus olishimga belgi hisoblanadi. Xo'sh, men qanday o'qiyman? Men qanday o'qishimda men qanday o'qishimni to'xtalishdan oldin odatda ko'pchilik qanday o'qiydi? Mana shu haqda gapiradigan bo'lsak, ko'pchilik shunchaki oladida o'qiydi, belgilab ketadi, menga o'xshatib yoki highlighterda belgilab ketadi, bu shu narsa bilan. Doktor uni test qilmaydi, ya'ni bilimni qanchalik olinganligini test qilib tekshirilmaydi. Biror narsani o'rganishni, o'qib o'rganishni bir necha xil usullari bor. Shunchaki o'qib belgilab ketish bu oddiy o'qish bo'ladigan bo'lsa, ingliz tilida reviewing yoki free reviewing deyiladi. Undan tashqari har xil mnemonikaga o'xshab yoki qanaqadir mind map qilib xaritalar tuzib shunaqa turib nimalardir qilish mumkin bo'ladi. Shu o'qigan narsani bir-biriga bog'lab, kallalarni chizib turib. Bu ikkinchi yo'l. Uchinchi yo'li qayta-qayta o'qish hamda yodlash. Afsuski, ko'rib turibsiz, kitob 1000 varaqqa yaqin kitob, har bitta qatorda ma'lumot ko'p bo'lgani uchun buni yodlab qolishda real iloji yo'q. Men afzal ko'radigan usul bu free recall deyiladi. Bu nima? Birorta narsani o'qigandan keyin ana shu o'qigan ma'lumot ustida o'zimni tekshiraman, ya'ni test qilaman. Savol beraman. Aytaylikki, mana bu sinus mukosalini ko'rgan bo'lsak, hozir sababi nima? Qayerdan tarqaladi? O'zi nima u? Bemorda qanday shikoyatlar bo'ladi? Qanday diagnoz qilish kerak? Qanday diagnoz qilish kerak? Qanday tekshiruv o'tkazish kerak? Qanday davolanadi? Hamda shunaqangi o'xshagan hozir umumiy savollar keltirmak, shunaqangi savollar bilan o'zimni test qilaman. Bunga kitobni yopib qo'ygan holatda, kitobga qaramagan holatda ana shu narsani imkon qadar eslab, qaytarib javob berishga harakat qilaman. Bu narsani menga yana osonroq bo'lishi uchun oldindan savollar tuzib qo'yaman yoki mavjud bo'lgan, oldindan mavjud bo'lgan savollarni olaman. Deyilki, menda hozir o'sha imtihon topshiradigan, ya'ni imtihon qabul qiladigan, bizni topshiradigan tashkilot tomonidan mana bunaqangi ro'yxatlar chiqqan, ya'ni bu narsani otini syllabus deyiladi, curriculum deyiladi. Ya'ni ana shu imtihonga tayyorlanayotgan odam nimalarni bilishi kerak degan o'sha faqat savollar yoki bo'lmalar chiqqan. Ana shu ro'yxati bor. Printerdan chiqarib olganman.
hazır orbita kısmını tüketkenimden giyin. Bunu aslında. Ama bu ahirge kısmı da. Ana bu, kürtüksü orbita boyunca bir pençe savallar var. Okup, ana şu savalları yakarak esimle koyanını gözüm cevap verip, kereği bursa yazıp, kolda. Yani iPad'da, telefonda, kompüterde. Yani adlı kolda, defterde yazıp, yedim. Bu narsın nasıl asaslanan? Bu narsa, çünkü menge makul kegeni üçün emez. Bu narsa ilmi asas kege. Bir neçeler oldun, iki de psikolog oldun. Açmasam, Karpikke bilen Blunt psikolog olimlar. Talabalarni 4 ta guruhga bo'lgan. Mana shu 4 ta guruhdan 4 xil bir xil material bergan 4 xil o'qish usulini tanlashdi. Berishgan. Birinchisi, ya'ni review, ya'ni oddiy o'qish, belgilash boshqa bo'ladimi? Ikkinchisi o'qib, yozib olib qaytargan. Ikkinchi guruh. Uchinchi guruh bu xatlar o'shaligi mind map tuzib, bu narsalarga bog'lab boshqa narsa qilib, shunaqa. 4-chi guruh bu men aytgan hozirgida qanday qilib free recall, yani özünü özü test edilen savollarla asaslanıp. Netice kandı bugün de bilinizler. Oşa talebelerden özden soruşken de oşa free recall, yani ahirge usul bilen kıyken talebeler en az cevap verdi, bilim ab kaldık. Yani biz bilmemiz işler sana, deyip öyle yani. Biz hemen dersen örgendi, yakşı örgendi, netice zor buldu genler bu köp okuyen adamlar bugün. Ki yani o mind map kıyken adamlar bugün. Test görgende bana şu narsanın aksi bu çıkan. Free recall, yani men işleyotken usulde kullagen talabalar en yakşı neticeye erişken. Benim tavsiyem, aynı asıl şu tibbiyat üniversitelerde okuyordum, tibbiyat kitapları okuyordum ki, hakkında hangi, buramızda terörle etkinde okuyordukken, malumatlarını örgün etkin adamlarla tavsiyem şu burardı ki, şuncaki okumaktan, avval okul, o çıkana kitabını yapıp, adam özünüze test kılıp sınav görüş gerek, savol veriş gerek. Hani bu kanakaydı, kanakaydı, başkaydı. Kitabını açmayan halette. Ve cevap verilmeyen savollarını yazıp koyup, ana şunge ki kitaptan cevap veriş gerek olalım. Çözülüp gitken bu sene, ahırı videonun maksadı geliştik. Şimdi oturup, iki yarım saat tınmastan kitap okuyunuz. Hammaga muvaffaqiyat ve salomatlik tilayman. Atrofni qarang. Osmonni qarang, musaffoligini. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr.